Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dayjesti. Sirdaryo viloyatida yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan profilaktik oylik doirasida targ'ibot tadbirlari olib borildi. Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari o'rtasida sportning voleybol turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining ayol xodimlari uchun psixologik trening mashg'ulotlari tashkil etildi. Namangan viloyatida jamoat xavfsizligini ta'minlashga jalb etilgan xodimlar faoliyati tekshirildi. Toshkent viloyatida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmog'idagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.